İşinin anacan çarçadım yaman. Bu yalan dünyanın fitnelerden. Kalbimde düşünmeyi kılarlar yaman. Kalıp sındı her bitti genelerden. İşinin anacan çarçadım yaman. Dostlarım satışıp kettiler naga. Nahak tohmatlarda kaldırdı ular. Yarım yolda kaldım, yol topmay gumrah. İşonin onajon charchadim yomon yurak ham azobga to'la bo'ldi bas ojizman hech kim demayman yomon endi dunyolar menga kerakmas do'stlar bilan to'ylaringda o'ynaladik sendan davlat so'ramasman qodir Alloh bolamni bag'rimga qaytarabim Alloh Bolam menin, bolam menin Saçlariga ağ tushmagan Bolam menin, bolam menin Bolam menin Arzulari armon bo'lgan Bolam menin balası su balası küydürmesin anasını mağrın kanga tuldurmasın yol var hemen acel minin canım alsın sinden devlet suramasmen kadır Allah bolamını bağrımge kaytar Rabbim Allah Bolam meni, bolam meni Saçlariga ağ tushmagan Bolam meni, bolam meni Bolam meni Arzulari armon bo'lgan Bolam meni Yaxshimisiz, tinchmisiz, sog'lig'ingiz yaxshimi? Imron Uz obunachilari, hammalaringizga salomatchilik tilayman. Assalomu alaykum.
Bolajonlar dünyası xayriye fondu. Assalamu alaikum. Hamalaringizga siyat salomatchilik, obodlik uylaringizga siyat salomat bo'linglar iloyim. Dostlar, mana bugün ham va nihoyatda Zarnigor qizimizni, singlimizni oldiga kelganman. Doktor bilan gaplashib chiqdim. Doktor chaqiribdi mani. Yaxshi, holi yaxshi. Shu yaniki yaralari hammasi qurigan. Javob bo'lishga VIP-skaga tayyor qiz. Faqat gips qo'yaylik deyapti. Gipsni arzonidan qo'yaylik, mana beton bor-u, nima shpatlyovka. Shpatlyovka beton qo'yaylikmi bunga yoki qimmatroq yaxshi gipsimiz bor, qimmatidan, boyonasidan shundan qo'yaylikmi deb so'rash uchun chaqiribdi. Mana shunga sizlar nima deysizlar? Kommentariyaga fikrlaringizni yozib qo'yinglar. Arzonidan qo'yaylikmi, qimmatidanmi? Xarosh, rahmat. Do'stlar, mana endi qizlaringizni ko'rasizlar. Marhamat. Assalomu alaykum. Rahmatulloh tog'a, yaxshimisiz? Imron us kanalining obunachilari, Bolajonlar dunyosi xayriya fondining saxovatli insonlari, yaxshimisizlar? Men xudoga shukr yaxshiman, hammasi yaxshimanda. Mana xushbaxt akam aytganlaridek, bugun ertalab vrach akang keladimi deb so'ragandi, xushbaxt akam keldilar barvaqt bugun. Xudo xohlasa oyog'imda ham rezultatlari yaxshi ekan. Og'riqlar yo'q. Xudo xohlasa endi uyga ketish harakatida javob beradi. Endi shu gips qo'ysa yana 2 oy gipsda yuraman. Bilmadim endi yurish mumkinmi, lekin gips holatida bo'laman. Menda yaxshi hammasi. Umid qilaman sizlarda ham yaxshi. Hay o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Mani qo'llab-quvvatlab, menga yordam berib, menga dalda bo'lib kelganlaringiz uchun barchangizga rahmat. Mana og'ir yengil kunimda yonimda bo'ldilaring. Xudo xohlasa, endi mana bu yaxshi kunlarimda ham yonimda bo'lasizlar. Xudo xohlasa, hammasi yaxshilikka. Mana og'riqlarim yo'q, men juda ham xursandman. To'g'risi, kechqurunlari yaxshi uxlayman. Qiynalmasdan avvalgi qiynoqlar menda endi yo'q. Albatta bular bu narsalar sizlarni mehnatingiz bilan xuddi mana shu sizlarda yaxshi insonlarda sababchi qildi. Iloyim boshlaringizga hech qachon g'am tashvish tushmasin. Doim kulib yuringlar, doim xursandchilikda yuringlar. Xudo doim o'z panohida sizlarni asrasin. Sizlarga yaxshi tilaklarni tilab qolaman. Rahmat. Xudo xohlasa. Rahmat. Arzisiz. Kecha 6 she'r yozdim deydi. Bitta she'ringizni o'qib bering. Ha. Bittasini mana kanalimda o'qidingiz. Endi buni Imron o'z kanaliga. Endi betta boshqa ish ham yo'qdi. Shu zerikaman. Lekin ilhom kelganda ijod ham albatta qilaman. Konnechno, konnechno, albatta ilhom shunday kelsa shunday qilish kerak. Shunday maqsadlar bor, xudo xohlasa. Kecha o'tiribdim, negadir nima ko'p she'r yozdim. Ketdi deganga. Ketdi. Asablarni joyiga qo'ygandan keyin уже hammasi zo'r ketdi. Malades, davay bitta o'qib bering. Yaxshisi. To'g'risi. Nima deb o'qiy? Nima deb o'qiyding? Nima yozgan edi? Xo'p. Davay. Ona haqida o'qib beraman. Ona haqida? Hayot sinovlari egdi qaddingiz. Ko'rdim, yuzlaringiz sal burishibdi. Sezdingizmi ona yo sezmadingiz? Ona, sochingizga oqlar tushibdi. Dedingiz yashadim, axir sizni deb. Ko'zimni qorasi o'g'il qizni deb. Kechiring onajon, afsus bizni deb, ona sochingizga oqlar tushibdi. Bugun bizlarni deb sochingizda oq. Bizni deb tirnalgan qo'lingiz qadoq. Yoningizda yurib ko'rmabman biroq ona sochingizga oqlar tushibdi. Mehnatning zarbidan yelkangiz qotdi. Ona qalbingizga g'amlar tosh otdi. Qizingiz g'aflatdan shu dard uyg'otdi. Ona sochingizga oqlar tushibdi. Sochingiz oqargan meni deb bari. Volidam sezmabman buni ilgari. Kuyib ketayapman ko'rganim sari ona sochingizga oqlar tushibdi. Bo'ldi onajonim, chekmang boshqa g'am. Endi qalbingizga solmayman alam.
Mehribonim mening, farishtam onam, ona, sochingizga oqlar tushibdi. Salomat bo'ling, salomat. Ya, ya уверен, что там все вот так сделали, да? Chapak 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 сделали, да? Молодец, молодец. Salomat bo'ling, rahmat, rahmat. Xo'p, yana aytayotgan gaplaringiz bormi? Sizlarga, barchangizlarga mana ko'rib turgan yaxshi insonlar, hammalaringizga sihat salomatlik tilayman. Xudo xohlasa, xushbaxt akam kelsalar, yangiliklar bilan bolnitsadan chiqishimda, xudo xohlasa, unaqa qilamiz, video qilamiz, xudo xohlasa. Endi buyog'i inshaalloh yaxshilikka, chunki nima deydi, o'sha og'riqlarda, qiyinchiliklarda, azoblarda yengib o'tdik birgalashib. Endi yaxshi kunlarda ko'rish, xudo xohlasa nasib qilsin. Mana bu yaxshi kunlardan darak bo'lsa kerak, hammasi yaxshiligi, xudo xohlasa yana sizlar bilan ko'rishamiz. O'zingizga ehtiyot qiling, rahmatulloh tog'a. Inshaalloh yaxshi bo'lsam, albatta ketaman Konyabodomga. Sizni uyimizda kutaman, xudo xohlasa. Juda ham ketgim kelib ketyapti o'zimni ham, xudo xohlasa kam qoldi. Ha. Vatanda sog'indingiz? Ha, albatta, juda ham. Sog'indim. Bilmadim negayu, lekin men bitta narsani o'yladim-da. Bu yerga kelganimdan beri mana 5 oy bo'lsa, men 5 oydan beri azob tortaman. O'zi kelganimdan keyin bir haftadan keyin bolnitsaga yotdim. Egdan chiqdim, yana bolnitsaga yotdim. Faqat og'riq, azob bolnitsa bilan kunim o'tgani uchunmi? Betmanga yo'qman dedi. Endi shuning uyiga ketgim kelyapti. Qishloqi. Qishlog'imda salqinda. Xudo xohlasa. Хорошо, хорошо, gap yo'q. Xayr. Yaxshi bo'ling. Xayr. Thank you.